Vortex, gidjelerge karşı kuchli zarba. Assalomu alaykum, Telebiron ko'rsatuvining aziz muxlislari. Bugun studiyada men, Odinaxon To'xtasinova. Hamkorimiz Vortex, bolalar va kattalar uchun gijjalardan himoyalanishda hamda oshqozon ichak tizimi faoliyatini yaxshilashda samarali yordam beradi. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismim Odinaxon To'xtasinova. Odinaxon To'xtasinova. Tanışkanımdan kursanma. Benim tanışkanımdan kursanma. Uzizi tanıştırayım. Maksuz Divizyon Yol Patrulu İnspektörü Mayor Ahmedov Ramazan Abdullayevich. Hükümetli fukarı, şimdi uzizi tanıştırayım. Kurtar başla, o dini tohtasını ve. Rahmet, tanışkanımdan kursanma. Korkut var dizlik ya. Hayırlıdan kep kaldız bunaki kimler? Yangi yoldan geldim. Yangi yoldan mı? Kim bilen geldiniz? Adam bilen. Kuzum ki tanış kurulmazsız de. Ko'rgan dursiz de men. Qayerda ko'rgan bo'lishim mumkin? O'ylab ko'ring balkim. Balkim o'zingiz aytarsiz. Janob Ramazonman. Charatorni qilib qo'ys. Davraga tush, davraga tush. Voy, men kiyimingizni tanimayman sizni. Qo'shiq aytardingiz-a? Aytib beraymi? Ha, aytib beringchi qani. Durupman yo'lim paylab. Man shunga gular saylab izladim axir shuni man necha aylab aylab baq baq ko'zim hayranna bara bara xalim vayranna baqmadim ham bir tamanna jayrana qiz jayranna oshqozon nimaga kerak oshqozon ovqatla ovqat yeysa o'sha yerga tushadi oshqozon hazm bo'lib ketadi shuni o'pkacha o'pka bilmayman o'pka nima o'pka nima qilishini bilmayman lekin xom ekansiz namuncha boyitam ber xom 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 namuncha bu xomga yopishodingiz a xomsizda hali nega faqat xom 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 degani nima degani o'zi xom pishmagan degani ho'p siz katta bo'lsangiz pishasizda qal pishmagansizda pishganman qanaqa pishgansiz nimagaki Ya ortağımın sinisi bilen yapışamam mı? Bu da ne yani? Koşukçu bulmakçı mısınız? Melisa bulmakçı mı? İyi. Misal Melisa, Melisa bulmakçı bulsa, Melisa bulup ki boş kalanı cari ve gelişi mümkün. Hı hı. Ana ki yol koydanan büzgeler ucu, şey ana, tek yolu ana yapışı oladı. Ne madem yapışı oluşadı? Ana ki. Kim çıkmışsın mı dedi ki, Yo, qilaman, qilaman desa, u qirg'iz zoradi. A, hech kim qilaman demaydi. Yo'q, bo'ldi, aka, uzr kechiring, boshqa qilmayman deb ketib qo'yadi. Ba'zi qo'yib olmaymanda. Aka, mana shu 100 mingni oling, qo'yib yuboring aka, iltimos sizcha. Pul ishlaganim bilan ba'bir uni qamoqqa yollashim kerak. Ba'bir ichib yursan, xo'jayinga bersamki, xo'jayinga nima, anuni anaqa qilmaymi, de? Shunaqa dedimi? Kechdan qayda boradi? Qonunni buzganlarni ushlayman deb gayi xodimi bo'lmoqchisiz. Bu qo'lingizdagi nima bu? Bu anaqa mashinalarni bunday to'xtatadigan. Mana misol mashina kelyapti. Unda men shofyor bo'laman, siz to'xtatasiz meni, bo'ptimi? Qizilga o'tib ketdim. To'xta. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Chekka o'ting. Xo'p bo'ladi. Qiq. Aka, lekin Buna qilish mumkin emas-da. Oka emas, mana opaman-ku men. Opa bo'lganingiz bilan baribir shafqat ko'rsizmi? Nima to'xtatdingiz meni? O'zingiz o'ylab ko'ring, men to'xtatganimni siz 60 tezlikda yurish kerak bo'lsa, siz 70 tezlikda yurib kelasiz. Aka, qo'yib yubora qoling. Uyga shoshilyapdim. Bayram bo'libdi bugun. Lekin unisi ham mol ekan. Ichkariga kiring. Qaysi ichkariga kiraman? Moshinada turadigan joy bor-ku. Shrafnoygami? Yo, endi aka unaqa qilmay ertaga ishga borishim kerak. Ichkariga kirsangiz hammasini hal qilib olardi. Bo'pti, yuring birga kiramiz, ketdik. Men nima kerakim bor yetgan, men moshinalarni qarashim kerak. Mani uyim uzoqda. Qayerdan keldingiz? Bittan chekib, kim bitta, kim bitta qo'yib mashinani kim keldik. Bunaqa chipadan chipada kim bitta, bitta
bitten paske kibi kuyudu kibitte ki işi gönü kurup kaldı. Vay barakalla. Şiir bilesiz mi, qo'shiq bilesiz mi? Şiir. E'tibor olasiz mi? Ha. Qani e'tiboringchi? Yangjilyaho, yangjilyaho, pavdikvoy, pavdikvoy, ijimeyo arda, ijimeyo veyba, jingchigvoy, jingchigvoy. Bu qaysi tilda? Jongvoda. Jongvoda? Ha. Dadayım da bu gapıradı kubarı bir. Xitoyda mı şunlar? He, Xitoy. Xitoy tilini bilasiz mi? He. Qayerda o'rganib oldingiz? Mana ayam o'rgatgan o'shan chunki O'zbekistoni. Xitoyga borgansiz? Ha. Gapirib bering Xitoy haqida. Yo'q, Xitoyga bormadim, lekin samolyotdan boruvdim ettiga. Boya kecha. Siz kimdan qo'rqasiz? Kimdan? Urush, kimdir men bilan urushi yotqizib qo'yaman urib. Urubmi? Karateni bilaman chunki. Karatega borasizmi siz? Yo, gimnastikaga boraman. Karateni lekin zo'r bilaman. Zo'r bilasiz. Chunki yomon bolalarni yomon yiqitaman agar men bilan urushsa. Lekin hech ham o'xshamaysiz unaqa karatega tushadigan qizlarga. O'xshayman. Ha. Hozir qaysi fasl? Yoz. Yo'g'i? O'zi nechta fasl bor? To'rtta. To'rtta. Sana berasizmi? Ha. 1, 2, 3, 4, 5. 5ta fasl bo'lib ketdi bu. 5ta bo'ladi. Siz uni oldi 4ta dedingiz-ku. Men sizni hazillashdim. Birinchisi nima? Yoz. Keyin qish. Keyin quyosh. Keyin? Keyin bahor. Kuz degan faslni ham eshitganmisiz? Ha, qor bo'ladi ular. A men oldinlar qor yoqqanda men tumanlab yiqilib tushganman. Qarang, barglar qachon sarg'ayadi? Oho, sarg'ayib bo'lgan uje. Xo'p, qaysi faslda sarg'ayadi? Shu yozda. Adis qanilar? Adam anti. Ko'chadamilar? Yo'q. Birga keldinglarmi? Yo'q, kalidorizda. Dadiz nima ish qiladilar? Hech nima ish qilmaydi, faqat oyim bilan buvim qiladi. Iye, nega ish qilmaydilar? Kimga? Adala ish qilish kerak emas. Nima qilish kerak? Faqat adala telefon ko'rib yotish kerak. Unda kim ish qilish kerak? Buvim bilan oyim. Akam lekin kompyuter o'ynaydi. Hozir? Ana qaysi fasl? Kuz faslini bilmadim. Ha, kuz. To'ppa to'g'ri topdingiz. Kuzdan keyin nima keladi? Xor va nimadir keladi. Nimadir keladi. Kuz faslida nimalar bo'ladi? Suv bo'ladi. Barakalla. Agar shamol bo'lsa daraxt qimillaydi. Bolani sovqotadi. Agar yomg'ir yog'sa, uyga kirishadi. Agar yo'l loy bo'lib ketsa, loy erigan bo'lsa, bolani sirpanib yiqiladi. Agar bay to'kilsa, agar shamol bo'lsa, bay dumalab uchadi. Daraxtlar suvda nima qiladi? Agar suv esa daraxtga olmos chiqadi. Mamunchi bobus chiqadi. Baylar to'kiladi-yu. Nimaga to'kiladi? Chunki yoz bo'ladi. Yomg'irlar yog'iladi, barglar ham to'kiladi. Qor qachon yog'adi? Tushi. Oho, ancha bor. Opalarim oldinlar qor yoqqanda meni betim kuyayotgan endi meni otaman ularni betiga. Chunki ular urishqoq opalarim. Agar meni chachimdan yulsa yotqizib qo'yaman yerga. Mendan katta lekin yotqizib qo'yaman. Siz usta ekansiz-da, yotqizib qo'yishga. Kimdan o'rgangansiz siz? Kichikimdan, o'zim bilaman, kichikligimdan. Necha yoshsizlar? 7. Siz ham 7 yosh, siz ham 7 yosh. Bir-biringizga kim bo'lasizlar? Buni oyisi meni odam bo'ladi. Ha. Anaqa o'rtoqda. O'g'il bola kuchli bo'ladimi yo qiz bola kuchli bo'ladimi? O'g'il bola.
Nega? O'g'il bola qiz bolalarda himoya qiladi. Qiz bola aqllimi yo o'g'il bola aqllimi? Qiz bola. Qiz bola chunki oysiga yordamlashadi. Bo'pti, unda men bitta savol beraman. Kim birinchi topish o'ynaymiz, bo'ladimi? Bir yilda nechta fasl bor? 4ta. To'g'ri. Bir yilda nechta oy bor? 12ta. Barakalla. Bog'chada nimalarni o'rgandingizlar? Qo'shiq aytishnimi, she'r aytishnimi? She'r. Unda sizdan boshlaymiz. Семья словечко странное, хотя не иностранное. Как слово получилось, не ясно нам совсем. Ну я мы понимаем, а почему всем не надо думать и гадать, а надо просто сосчитать. Два дедушки, две бабушки, плюс папа, мама, я сложили, получается, семь человек, семья. Баракел, энди шуни тарджима кылып бериң. Семья дегені, ойла дегені. Mm-hmm. Дедушка дегені, баба дегені, бабушка дегені, буба дегені. Хоп. Папа, мама дегені, ой білен дада. Енді, Имранжан, шер айтамыз мы, қошық мы? Уял ме? Имранда уяласы мы? Айт олеген қошық айна. Айт. Улиткина дарушкина. Айт. Xo'jayini keladi, davay tushing anaqa nariga oldinga o'ta oling deydi. Mashinani haydovchi oladi, chega yopqin. Yo'ki qo'yib qoling, anaqa uyga shoshilib turdim deb aldi pulni berib ketadi, ketadi. Xo'p, sizni qo'li bilan ursachi? Ursaman, yo'q, o'ki anaqa qilmang, unaqa qilmang deydi. Baqirib ketishidan qat'iy nazar, kamera ko'rib turadi. Keyin shtrafini berdi. Qo'rqmadingizmi? Sizga to'g'risini aytib, Sanjar akam qo'yaptilar. Sanjar akam taniysizmi? Sanjar akam meni taniydilar-da. Kulmang, meni kulasiz. O mashinangiz bor? Mashinam bor. Qayda ko'rilmaydi? Nima deysiz? Qayda ko'rilmaydi menga. Uzoqda shekilli mashina. Yo'q, pastda turibdi. Pastda? Ha? Qanaqa svet mashina? Oq. Oq? Bunaqa oq. Shunaqa oq. Dadayam bunaqa oq bo'laydi. Qaychi nima? Qaychi? Ki daftarini kesadi. Mana. Bunaqa kesadi. Menga qiz bo'lasizmi? Ha? Menga qiz kerak-da, qiz bo'lasizmi menga? Ama hazır mı? Keçke ertege keleme hop. Ertege kelesi mi kız bugün? He. Yo, bugün kete kalayım ben bile. Kim mana uğraşadı. Menge paliçele bundaki mamanı balım dedi o kence. Uğraşıp gitti. Hey ayak bile. Ona kır. Şuna kıkılışadı mı? Pul. Agar ustiga xarash olsam, u menga pul beradi. Pul ishlab topaman deb oyimga kiyimli ham tapchikli ham olib beraman. Voy barakalla, zo'r bo'lay ekansiz. Oyingizni yaxshi ko'rasizmi shunaqa? Adamni ham yaxshi ko'raman, ukamni ham yaxshi ko'raman. Menga ham o'g'il bo'ling. Bo'ladimi? Ha. Bir kun men bilan uxlaysiz, bir kun oyingiz bilan uxlaysiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Kelishdingmi? Bir kun siz bilan, bir kun siz bilan uxlayman, bir kun oyim bilan. Kelishdik, a? Oyingizga ayting unda. Oyi, men yangi oy topdim deyinchi. Agar aytsam, xafa bo'ladi. Aytmaymiz unda. Sir bo'lib qo'ya qolsin. Sir? Hmm. Xo'p, sir bo'lib qo'yasiz. Sir nimaligini bilasizmi? Nima? Sir chiqoydi-ku. Odam yemaydi, chiqolmaydi. Yolg'on gapirsa bo'ladigan payt bor-ku. Mancha yo'q. Ikkita o'rtog'ingizni yarashtirish uchun yolg'on gapirasizmi? Bo'ladi yolg'on gapirsa, kimgadir yaxshilik niyatida yolg'on gapirsa bo'ladi. Bitta narsa ayting. Siz ham hali xom ekansiz.
Ko'rsatuvimizda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Hamkorimiz Vortex gijjalarga qarshi zarba ber. Xayr, salomat bo'ling. Vortex gijjalarga qarshi kuchli zarba.